Namuncha косметичка ni sevmasanglar, men bu косметичка larni уже bilmayman, 5-mi, 6-mi partiya olib kirishim. Esimdan ham chiqib ketdi. Xitoyga заказ uryapman, ovozsizlar. Заказ uryapman, ovozsizlar. Narxinichi o'sha qo'yib yuboryapmiz. U 23 ming so'm mana shu kichkinasi. Kelinglar bu yoqga. Mana bunaqa o'rtanchasini 33 ming so'mga olsanglar bo'ladi. Mana bunaqa kattasini esa 43 ming so'mdan olib ketaverasizlar. Mana shunaqa косметичка larimizni har xil modellari, variantlarini olib kirib qo'yganmiz. Halicha bu yoqga chiqmaganlari ham bor. Прямой Xitoydan kirib keladigan оригинальный косметика eslarda bo'lsin. Narxlari 23 ming, 33 ming, 43 ming. Ha. Что-то bu скидка chi kamlik qilyapti menga. Nimadir скидка qilmasam bo'lmaydi. Nima kiribdi? Mana nechi pul? 160 ming qilmang скидка buni. 160 ming qilmang скидка. Menga buyruq beryapsizlarmi? Скидка qilaman. 99 ming. 160 ming deyishdi menga. O'rtoqlar, mana shu yerga sumkalarni 99 ming qo'rsam, rostdan 160 ming yozib qo'yishibdi, tavba qildim. Hazillashmaganmi deydi. Ha, 99 ming qilib yuboraman. Yangi yil bo'lsa bo'lsin, oxirgi скидка sizlarga bo'lsin, o'rtoqlar. Mana shu скидка dagi hammasi, hamma sumkalarimiz, o'zim ham makkillab qoldim. Mana shu yerdagi hamma sumkalarimiz 99 mingga tushirib yuboryapman. Qaranglar, qanaqa zo'r брендовый, kattalari. Mana shunaqa katta sumkalarni ham tushirsa bo'lar ekan-ku скидка ga, to'g'rimi? 99 ming yerlarga ham terib qo'yishib, точно bu yangi kirgan, o'rtoqlar. Aytgancha, bu скидка larimizdan tezda foydalanib olinglar. Bilasizlar, 12 ta viloyatga доставка xizmatlarimiz bor. Hozircha joyimiz Toshkentda Sergelida ochilgan New Choice. Yandeksda ham, navigatorda ham New Choice deb yozsanglar chiqib keladi. Mana shu yerga hamma sumkamizni 99 mingga olsanglar bo'ladi. Sifatlari bomba, качество si ham zo'r. 160 emas, 99. Ha, aytgancha, косметичка larimiz 23 ming, 33 ming, 43 ming. Shoshilinglar.